Ko'p gapirma. Bilganlaringni qil. Ha, 3 oydan beri kommunal xizmatlariga pul berganimiz yo'q-ku. Baqir chaqir qilishatdi. Shu o'lgur Svetni pulni to'lab qo'ya qolsangiz-chi? To'lamayman. O'lingizni doktorga olib boringlar. Aholda o'zgarish yo'q. Kundan kunga yo'talib kuchayapti. Ey, Shahnoz, seni ham yoningda qizing bor, katta bo'lyapti. Jahongir, tur bolam, odam qo'rqitma. Kommunal to'lovlarga pul kerak bo'lib qoldi. Hech qayerdan topa olmadim. Ana, endi o'sha pullaringizni. Shahnoz, yotib